بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وأصحابه أجمعين. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekat. Hürmetli ahli İslam, mümin, Müslüman braderler. Uzbekistan halkını dili pak, imanlik, mümin braderlerimiz. Allah Teala hemimizi, ten canımızı sağ selamet kılıp, hemişe rüştü hidayet taksın. 2000 yılı Saudiya memleketine İslam dinini 5. erkanı bulmuş, hac ibadetini eda etkeni Uzbekistan'dan 4000 hacı bilen birgelikte vardık. İbadet kılıp yürüyen peytlerimizde kuzum bir saddedil fakize bir hacı atahanımızga bir Arap'ını min simesten ra karab kaçan Müslüman bugün sen namaz bilesiler mi, ayette düşünesiler mi, hadislerini işitken misiler, yurtilerde uzun Müslüman var mı digen mezharamız savalıge düşünmegen atahanımız külüp tebessüm bilen ha ha deyip durdular. Ben halige Arabiye ettim ki bu adam hadisler sultanı bugün İmam Buhari'nin yurtidir. Din yolu da hizmet kigen İmam Tirmizi'nin yurtidir. Burhanuddin Merğilani'nin yurtidir. Dib şu sözünü gapirdim de cüda kattı özümge bu nerse tasirlenip gitti. Keçhurun mihmanhanege gelip ta tan geçen bana şu şiirini yazdım. Seferde bir Arabi aydi saval, cevabın tingledi buldu tililal. Dedi keldin kayu yurt kay bahirdin, dedim meşhur mavarun nehirdin. Dedi kub mu aninde ahli Müslüm, dedim şahu fukara berçe neslim. Dedi halkın kaçan buldu Müslüman, dedim vakti ki nazil buldu Kur'an. Dedi yurtbaşınız neydin de alam, dedim ismi kebi cismi hem İslam. Dedi ne yazdı dini nezdimizde, dedim Allah yürekte kalbimizde. Dedi ne kavl urar kalbinde tuğyan, dedim sevmak vatanı cüz-i iman. Dedi mezhepte baktı kay saadet, dedim ki ahli sünnet vel cemaat. Dedi var mı hadis bilmakka imkan, dedim babam Buhari ende sultan. Dedi kimdir akaid ilmi nuri, dedim ustazımız el-Maturidi. Dedi kimler tanıklık ahli şair, dedim Yesseviyu Nevai Babur. Dedi kaysi şehir var dilge ara, dedim Xiva, Samarkandu, Bukhara. Dedi kay muddaada fazilu millet, dedim bunyad acib azadı devlet. Allah subhanahu ve ta'ala Kur'an-ı Azimüşşan'da 40'dan artık ayette
ota onani qadr qimmatini bilishlik, ota onani hurmat qilish, ota onani xizmatini qilish, ota onani rozi qilish to'g'risidagi oyatlar keltirgan. Bir oyat borki, Injilda ham, Tavrotda ham, Qur'onda ham o'zgarmay kelgan. Bu oyatning ma'nosi ota ona rozi, Alloh rozi. Kim bo'lishdan qat'i nazar ota onani rozi qilgandan Alloh rozi bo'ladi. Norizo qilganni Alloh ibodatiga ham, taqvosiga ham qaramaydi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam zamonalarida nihoyatda ibodatga berilgan sahih, ikki marta jihodda qatnashgan Alqama degan sahoba bor edi. Bir kuni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Hazreti Ali karramallohu vajhu, Hazreti Bilal, Hazreti Umar sahobai kiramlar bilan suhbatlashib o'tirganlarida bir ayol izn so'rab yig'lab kirib keldi. Nima voqea bo'ldi deb so'radilar sarvari olam. Sahoba Alqama do'stingiz og'irlashib qoldilar. Nihoyatda qattiq sakratda yotibdilar. Shuni xabarini bergani keldim dedi ayol. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam sufi Bilolga, Hazrati Aliga borib Alqamani holidan xabar olinglar dedilar. Sahobalar kelishida haqiqatda Alqama og'ir yotardi. Bu holatni ko'rgan Hazrati Umar aytdilarki, La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan kalima har kimning oxirgi so'zi bo'lsa, u albatta jannatidir. Birodar, La ilaha illallohni ayting, tahlil ayting. Alqama hamma so'zni gapirardi-yu, La ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohga tili kelmasdi. 3-4 marta qaytarissa ham aytolmadi kalimani, Ya Rabbi. Islomga, diniga yoshligidan kirgan, iymon e'tiqodi mustahkam bo'lgan, namozxon, ro'zador, sahih jihodda qatnashgan insonning tili La ilaha illallohga kelmayapti ya. Sufi Bilolga aytishdi bu voqeani Muhammad sallallohu alayhi vasallamga yetkazing. Sufi Bilol kelib, Ya Rasulalloh, Alqama og'ir ahvolda. Boshqa so'zlarni gapiryapti-yu, La ilaha illallohga tili kelmayapti. Alqamani ya? Alqamani tili, kalima, shahodatga kelmayapti Ya Rasulalloh. Payg'ambarimizni eslariga bir narsa tushgandek, Alqamani ota-onasi bormi dedilar. Otasi yoshligida o'tib ketgan u, onasi hayot. Onasi qaytdi, onasi boshqa joyda turadi. Boring Bilol, onaxon kelolsa kesinlar, agar kelolmasalar men o'zim borib ko'rishaman. Sufi Bilol Alqamani onasini uyiga kelib aytdilarki, sizga Muhammad Rasulullohdan salom. Agar borolsangiz chaqiryaptilar, borolmasangiz o'zlari keladilar. Onaxon aytdilar, jonim fido bo'lsin Muhammad Rasulullohga, payg'ambarimizga. Men hali u darajada emasman, men o'zim boraman uzotni dargohlariga. Onaxon kelib payg'ambarimizga salom berdilar. Keling onaxonim, yuqoridan joy ko'rsatdilar. O'g'lingiz Alqama qanday yigit? O'g'lim yaxshi yigit, o'zingiz mendan yaxshi bilasiz-ku ya Rasululloh. Namozxon, to'at ibodatga kuchlik, sir sadaqa,
cihatta o'zingiz bilan birga qatnashgan. Sizga qanaqa onaxon, sizga aman o'g'limdan norizoman. Men ko'ynim singan o'g'limdan. Men o'g'limdan arazlaganman. Rozi bo'ling, rozi bo'lolmayman. Juda qattiq dilimni ranjitgan. 7-8 yoshida otadan qoldi. Shu bolamga o'g'ay ota o'qrayib qarasa qandochi deyman deb. Butun yoshlik umrimni shu alqama o'g'limni deb fido qildim. Yeman yedirdim. Shu bolam agar mabodo bir o'g'ay ota urib qolsa, qosh qovoq o'yib qolsa, men bunga chidolmasligimni bilib umrimni shu bolamga baxshida qilgandim. Katta bo'ldi, uylantirdim. O'g'lim o'zgardi. Menga umuman e'tibori yo'qoldi. Faqat xotinini maqtaydi, xotiniga butun yaxshi gaplarni gapiradi. Men bilan umuman gaplashmay qoldi. Bu narsa dilimga qattiq botdi. O'g'lim, men bormanmi, yo'qmanmi umuman e'tibori bo'lmay qoldi. Men bu holatni ko'rib dilim ranjib, ortiq bu uyda birga yasholmasligimizni tushundimda, men alohida bo'lib chiqib ketayotganimda ko'nglim uchun ham onajon, qayoqqa ketyapsiz? Meni boqib katta qilgansiz, xizmatingizni qilishim kerak deyish shu o'rniga o'zlari yuklarimni ko'tarib ovora berdi. Men noroziman undan. Rozi bo'lmaysizmi, onaxon? Yo'q. Bilol, Ali, maydonga o'tinni yig'ing. Gulxan yoqing. Alqamani o'sha gulxanda olib chiqib yoqamiz. Yondiramiz. Onasini norizo qilgan alqamani bir o'tda kuyishini onasi ko'rsin. Kimni yoqasizlar? Alqamani o'g'lingizni yoqamiz, yondiramiz hozir. Qalbimni mevasini yoqasizlarmi? Meni yagona o'g'limni yoqasizlarmi? Undan ko'ra men yoqilganim yaxshi emasmi? Bolamni yoqmanglar. Onaxon, agar siz rozi bo'lmasangiz, ikki marta jihodda qatnashgan ekan u. Kechalari turib ibodat qilib, besh vaqt namozni doim o'qib yurarkan, sahobai kiram bo'lgan ekan deb Alloh jannatga kirgizmaydi. Dovzaxda onasini yig'latgan, onasini norizo qilgan alqama jahannamda yonadi. Alloh guvoh dedi ona. Siz guvohsiz, yo Rasululloh. O'g'limdan dilim biron marta rushnolik ko'rmagan bo'lsa ham, qiynalib qonimda ko'tarib 9 oy ko'tarib yurganlarimga, o'limni bo'ynimga olib tuqqanlarimga, bir parcha etligidan boqib katta qilganlarimga mingdan ming roziman bolamdan. Bolam jannatda bo'lsin, bolam yoqilmasin. Men roziman bolamdan. Bilol, alqamadan xabar oling dedilar sarvar olam. Sufi Bilol alqama yotgan uyga kirmasdan ostonada alqamani La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb jon berganini eshitdi. Sizlar onalar qadamin ostida jannat. Bu so'zni Muhammad Rasul sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Sarvar olam o'zlari yuvishda ham qatnashdilar. Janozani o'zlari o'qidilar. Qabrda ko'milgandan keyin aytdilar: Ya ma'shar al-ansor va ya ma'shar al-muhajirin. Ey meni deb vatanini tark etib, men bilan birga din uchun Madinaga hijrat qilganlar,
Men bilan birga kelganlarga uyini, molini berib yordam bergan madinalik ansorlar. Biz shunday katta savob ish qilyapmiz deb ota-onangiz esingizdan chiqib qolmasin. Payg'ambar orqasida iqtido qilib namoz o'qib, jihodlarda qatnashganlarni oldin qarashadi, onani, otani rozi qilganmi? Ota onani norizo qilgan bo'lsa, ularni u ibodatiga Alloh nazarini tashlamaydi. Yo Rabbi, dunyodan o'tgan onalarimizni, otalarimizni rahmat qilgin. Hayotlarini, umrlarini uzoq qilgin. Xizmatlarini qilib, qo'limizdan kelgancha duolarini olib, bu dunyo azizligida va oxirat azizligida bo'lishligimizni barchamizga.